yorimda xayolida nimadir bor ha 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 yo'q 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 nima deyapsan cho'ntagingda begona qizlarning rasmi chiqaveradi jonim chiqaveradi qo'shnimiz Tamara seni ko'rganida nega kulaveradi jonim chiqaveradi voy voy qanaqa Tamara senga jonimni beraman degan vadalar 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 qani senga oyna oberaman degan vadalar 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 jon jon jonimni beraman degan vadalar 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 qani senga oyna oberaman degan vadalar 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 jon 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 tushlarida hop gapiradida hop tongda turganida lekin tan olmaydida ha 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 yo'q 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 aldayapsan cho'ntagingda begona qizlarning rasmi chiqaveradi jonim chiqaveradi qo'shnimiz Tamara seni ko'rganida nega kulaveradi jonim chiqaveradi qo'shnimiz oti Tamara emas ismi Tamara emasligini siz qayerdan bilasiz senga jonimni beraman degan vadalar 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 qani senga oyna oberaman degan vadalar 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 jon jon jonimni beraman degan vadalar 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 qani senga oyna oberaman degan vadalar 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 jon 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 kechirasiz shu kuchukchangizni menga sovg'a qila olmaysizmi rahmat qo'shnimiz oti Tamara emas senga jonimni beraman degan vadalar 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 qani senga oyna oberaman degan vadalar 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 jon jon jonimni beraman degan vadalar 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 qani senga oyna oberaman degan vadalar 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 jon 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 Sensizlikda qop ketdim. Nima qilay? Yuragimni olib ketding. Qaylargadir. O'zing bilan olib ketding-ku. Ko'rdingizmi? Men siz hech nima qila olmasdingiz.